Ўзбекистон Республикаси Президенти сайловини ўтказувчи 9-чи Сурхондарё округ сайлов комиссиясида ўтказилган матбуот анжуманида оммавий ахборот воситалари ҳодимларига мамлакатимиз ҳаётидаги муҳим сиёсий кампанияни очиқ, ошкора ўтказиш юзасидан амалга оширилаётган ишлар ва галдаги вазифалар ҳақида атрофлича маълумот берилди. Avvalambor saylovchini va sizning a'zolaringizni qarangki 860 ta saylov uchastkasida 10 tadan bo'lsa 8600 ta a'zo bor. Bo'lmasa 10 mingdan ziyod bo'lsa. Ana shularni ham ehtiyot qilish sharti uchun bunda hamma ko'rsatma bor. Masalan bitta saylov a'zosiga 5 tadan niqob, u termometr o'lchasi perimetr va niqoblarning boshqa turlari, ko'zini himoya qilish uchun plastmassali oynaklar tashkil etilgan. Bularning bari hammasi nima uchun? Saylov komissiya a'zolarini himoya qilish uchun. Ta'kidlandiki, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasi o'zining kalendar rejasi asosida O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga muvofiq faoliyat yuritmoqda. Saylovni yuqori saviyada o'tkazish yuzasidan davra suhbati, seminar va boshqa tadbirlar tashkil etilib, aholi va yoshlarga saylov qonunchiligi tushuntirilmoqda. Milliy qonunchiligimizda belgilab qo'yilganidek, viloyatda saylov uchastkalari tuman va shahar hokimlarining taqdimnomasiga ko'ra okrug saylov komissiyasi tomonidan tuzildi. Bunda saylovchilarga imkon qadar qulaylik yaratish uchun saylov uchastkalari tegishli hududlarning chegaralari e'tiborga olingan holda tashkil etildi. Bu matbuot anjumanida okrug saylov komissiyasining o'rinbosari o'sha saylov vaqtida jurnalistlarning, ommaviy axborot vositalarining qiladigan vazifalarini tushuntirib o'tdilar. Va mana shu 9-chi saylov okrugida hozirda davom etayotgan bo'layotgan ishlar haqida tanishtirib o'tdilar. Bu yilgi saylov jarayonlarida, siyosiy jarayonlarda bo'ladigan o'zgarishlar, kodekslarga kiritilgan o'zgarishlar haqida gapirib o'tdilar. Jurnalistlarimiz o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldilar. Matbuot anjumanida shuningdek uchastka saylov komissiyasi tarkibini ommaviy axborot vositalarida e'lon qilish, saylovga tayyorgarlik jarayonlarini tezkor, sifatli yoritish, ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartiblari haqida ham fikr almashildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari ilgari okrug saylov komissiyasi tomonidan akkreditatsiyadan o'tkazilardi. Bu yilgi prezident saylovlarida esa ular markaziy saylov komissiyalariga arizalar bilan murojaat qilib, o'rnatilgan tartibda o'sha akkreditatsiyadan o'tkaziladi. Buning uchun ommaviy axborot vositalari o'z xodimlarini markaziy saylov komissiyasidan akkreditatsiyadan o'tkazish uchun ariza bilan murojaat qilishlari kerak bo'ladi.